Ross firmasidan 1262 modelimizda kelgan, xudo xohlasa, sotuvga, ko'rishinglar mumkin. Kechagi reklama qilgan 126 modelimizdan ikkita dinamiklisi bu. Bo'yi 1 metr 5 santimetr bo'ladi. Eni 35 santimetr, og'irligi 16 kilo bo'ladi. 12 dyumli ikkita dinamika bilan jihozlangan, ikkita пищалка va 15 voltli, 15 volt 3 amperli akkumulyator bilan jihozlangan, bemalol 5-6 soatgacha ishlashga zaryadkalari, света muzikani ham o'chirib turgan holda ishlatsa bo'ladi. Komplektda ikkita mikrofon, pult, zaryadchilar bilan birga chiqadi. Ko'rishinglar mumkin. Ikkita mikrofon, ikkita gitara, televizor ulasa bo'ladi, mashina akkumulyator ulanadi, запись funksiyalari bor. Ikkita bir xil shunaqa model bir-biriga Bluetooth bilan ulasa bo'ladi bemalol. Mikrofon distansiyalari 30-40 metrgacha uzilmasdan olib beradi. Mikrofoniga e'tibor berasizlar, chastota ham ko'rsatib turadigan yaxshi mikrofon chiqadi. E'tibor, mikrofon ham yaxshi, bemalol karaoke qilsa, uyda Qur'on tilovat qilsa, chiroyli chiqarib beradi. Kolonkamizni narxini videoni oxirida aytib o'tamiz. Kolonkani ovoziga bitta baho berasizlar. Kolonkamizni narxini pastda описание da yozib o'tamiz. Доставка butun O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. Доставка xizmatimiz pulli bo'ladi. Bizni bo'lib to'lash xizmatimiz ham bor. To'lovga Alif Mobil ilovasi orqali bo'lib beramiz. Ekran nomerlar bor, aloqaga chiqib olasiz.